Urdim, o'zingcha yig'lading. Akam yo'q edi, akam o'rnida aka shunaqa yumshab ketdim. O'shanda ham yomon afsuslandim. Borku shu qilgan ishimdan. Aka, любой davraga O'tgan kelganda safar, nomlaringizni o'tgan safar. aka. Men senga aytdim. Pinkoni reklama qilma, xumor reklama qilyapsan dedim. Aka, u yo'q, bu xumor emas aka. Bitta aka, bitta shundan Boshqa temada qilyapsiz bunga. Sani so'ray bundan. Ha, sen Man bitta narsa so'rayapman. Sen harom yo'l bilan pul topyapsanmi? Uy olaman deb harakat qilyapman aka. Uy olaman, bitta reklama tushmayapti. Nima qilay aka? Uy olaman deb harakat qilyapman aka. Переписка laringni menga ko'rsatdi, брат. Ikkalaring переписка laringni ko'rsatdi. Брат, senga 5-6 marta telefon qilyapti-da, ответ qilmayapsan. Bugun asabiylashyapti. O bilan menga telefon qilmay qo'ydim uni. Tur asabiylashib ko'rsatdi. Kech payt yozasan, tomog'im og'rib qoldi, u yoqda. Ye? Sen Keyin Mo'g'idan aka. bitta narsa to'g'ri tushunda.